Demek 31 savolimizga ikki bog'langan massasi 2 kg bo'lgan jism mana shuncha tezlanish bilan ko'tarilmoqda deyapti. Ipning taranglik kuchi qanday? Albatta ko'tarilgan holatdagi vazniga ipning taranglik kuchi teng bo'ladi, ya'ni mana bu pga. Demak, taranglik kuchi ko'tarilgan holatda mning o'rniga 2 kg qo'yamiz mana shu formulaga. Hop, ikkinchi tezlanishi 10 ga teng va tezlanishi 5 ga teng ekan, 5 ni qo'yamiz. Hop, 5 ga 10 ni qo'ysak 15, 2 ga ko'paytirsak 30. Demak, 30 Newton ga teng ekan. Bu esa mana E javobda keltirilgan. 32 savolimizda blok orqali o'tkazilgan arqonning bir uchiga massasi 25 kg bo'lgan yuk osilgan. Osildi. Yuk deyapti, mana shuncha tezlanish bilan ko'tarilishi uchun deyapti. Arqonning ikkinchi uchiga qanday kuch bilan tortish kerak. Ya'ni mana bunda aytmoqdaki, mana shu blok bo'ladigan bo'lsa, mana shu blokning mana bu yerga ana shu yukni osilgan ekan, mana shuni mana bu yerdan tortadigan F kuchimiz qanday bo'lganda, bu deyapti yuqoriga A, ya'ni 1 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan ko'tariladi deyapti. Albatta biz mana bu yuqori ko'tarilish formulasidan foydalansak, mana shu P mana shu kuchga teng bo'ladi. Ana shunga teng bo'lsagina u mana shuncha tezlanish bilan ko'tarila oladi. Demak, F teng m qasning ichida g plus a degan formuladan foydalanamiz. Demak, tenglik. Massasi 25 kg. Erkin tush tezlanishi 10 ga teng, o'z tezlanishi 1 ga teng. Demak, bu holatda bunga buni qo'shsak 11, 11 ni ko'paytirishimiz kerak 25 ga. 25 ga 11 ni ko'paytirsa 275 deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. 33 savolimizda massasi 1 tonna bo'lgan lift tekis tezlanuvchan harakat qilib deyapti, 10 sekundda 20 metr masofaga tushdi deyapti. Pastga qarab tushyapti ekan. Lift kabinasining ko'taruvchi arqonining taranglik kuchi qanday deyapti. Endi bu holatda lift pastga qarab tushyapti ekan, qanday a tezlanish bilan? Ana shu a tezlanishni dastlab topib olishimiz kerak bo'ladi. Endi u a tezlanishni topib olish uchun esa mana bu formuladan foydalanamiz. S teng a ko'paygan t kvadrat taqsim 2 deyilgan formuladan foydalanamiz. Ya'ni s ning o'rniga 20 metr qo'yamiz. Hop, a miz noma'lum, vaqtimiz qancha sekund? 10 sekund. 10 ning kvadrati 100 ga teng. Hop, demak, mahallada 2. Mana buni bunga bo'lsak 50 ga teng. Endi mana bu a ni topish uchun 50 ni buni mahallajiga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Shunda a teng 20 taqsim 50 ga. Hop, mana bu 0 bilan 0 ni qisqartirsak 2 taqsim 5 ga teng. Uning tezlanishi tek bu albatta pastga qarab tushyapti e'tibor bergan bo'lsangiz, pastga tushsa nima qilamiz? Mana bu formuladan foydalanamiz. Mana shunga teng bo'ladi ana shu liftning arqonning taranglik kuchi. Demak, bu holatda F taranglik kuchi m qavsning ichida g minus a ga teng. Tenglik. Endi massasi qanchaga 1 tonna? Mana bu m ning o'rniga 1 tonna, ya'ni 1000 kg qo'yaman yoki bo'lmasam 10 ustiga 3 qo'yaman. Chunki javobimizda kilonewtonda so'ralgan e'tibor bersangiz, shuning uchun shundayligicha qo'yaveramiz. Hop, ikkinchi tezlanishimiz jamiz 10 ga teng minus 2 ni bo'lib yuboramiz 5 ga. Bo'lsak 0.4 ga teng. Endi mana bu 10 ustiga 3 ni kilaga olib olamiz-da, mana kilonewtonda so'ralganligi uchun javobida kilaga olsak mana bu yo'q bo'lib ketadi. Hop, 10 dan mana bu ketsa 9.6 qoladi. 9.6 kilonewtonga teng ekan. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan. Hop, demak 34-chi savolimizda arqon yordamida 250 kg yukni 2 sekund davomida 10 metr balandlikka tik ko'tarildi deyapti. Endi arqon yukining harakati tekis tezlanuvchan bo'lsa, arqonning taranglik kuchi qanday bo'lgan? Endi bu holatda yuqoriga harakatlanganligi uchun taranglik kuchi mana bunga teng bo'lib qolgan bo'ladi mana formulaga. Ya'ni taranglik kuchini T desam, bu teng bo'lgan M qavsning ichida G plus A ga. A ni topib olishimiz kerak. A ni topish uchun nima qilamiz? A teng 2S taqsim T kvadrat degan formuladan foydalanamiz. Bunga ko'ra 2S ning o'rniga nechi qo'yamiz? 10 metr. 10 metr deyilganligi uchun T kvadratning o'rniga mana 2 sekund. Uning kvadrati 4 ga teng. Hop, bu yerda mana bu 4 bilan 2 qisqartirib, bu yerda 2 qoladi. 10 ni 2 ga bo'lsak 5 ga teng. Demak, 5 metr taqsim sekund kvadrat bilan yuqoriga ko'tarilgan ekan. Endi taranglik kuchini topish uchun esa mana bu formuladan foydalanamiz. Massasi nechi kilogramm? 50 kilogramm. 50 qo'yamiz. G ning o'rniga nechi qo'yamiz? Erkin tush tezlanishiga 10 qo'yamiz, 10 ga teng. Plus a miz nechiga teng? 5 ga teng. 5 qo'ydik. Tenglik. Hop, endi buni 10 ni 5 ga qo'ysak 15, 15 ni ko'paytiramiz 50 ga. 750 ga teng ekan. Demak, 750 newton ekan arqonning taranglik kuchi. Bu esa mana E javobda keltirilgan.
Xo'p, demak 35-chi savolimizda aytilyaptiki, dinamometrga osilgan m massali yuk vertikal bo'ylab a tezlanish bilan pastga harakat qilmoqda deyapti. Agar dinamometr pujinasining bikirligi k bo'lsa, bu pujina qandaychaga uzayadi deyilyapti. Bu holatda dinamometrga osilgan m massali yuk vertikal bo'ylab a tezlanish bilan pastga harakatlanmoqda bo'lganda, u siqilishi kerak o'zasida. Qanchaga cho'ziladi deyilganini bilmadim. Xo'p, qaranglar, endi u pastga qarab harakatlansa, biz mana bu formuladan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Mana shu pastga harakatlangandagi og'irlikni biz mana shu elastiklik kuchiga tenglashimiz kerak, ya'ni F elastiklikni tenglaymiz P'ga. Bu holatda elastiklik kuchi delta x ko'paygan k teng bo'lib qoladi m qalisining ichida g minus a ga. Xo'p, bu yerdan delta x ni topar ekanmiz, delta x teng bo'ladiki m qalisining ichida g minus a taqsim k deyilgan javob bo'lib qoladi. Xo'p, endi bunday deyilgan javob, mana ko'rib turibmizki, o'zi a javobda keltirilgan, demak a javobni belgilaymiz. Xo'p, demak 36-chi savolimizda massasi 10 tonna bo'lgan raketa deyapti, dvigatelning tortish kuchi qanday bo'lganda kosmonavtning vazni yerdagidek bo'ladi deyilyapti. Bu holatda shu oddigina, xo'p, vaznini p desak, mg deyilgan formulaga qo'yish yetarli bu holatda. Massasi 10 tonna, ya'ni 10 ko'paygan 10 ustiga 3 degani, bu kilogramga o'tkazsak, erkinchi tezlanishini 9.8 deb oling debdi. Xo'p, javob e'tibor bersangiz, kilonewtonda so'rayapti. Mana bu 10 ustiga 3 kiloga kirib ketsa, 10 ni bunga ko'paytirsak 98 kilonewton deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 37-chi savolimizda massasi 70 kilogram bo'lgan parashyutchi deyapti, samolyotdan sakraygandan so'ng ma'lum vaqt o'tgach uning tezligi 55 metr taqsim sekundga yetganda parashyuti ochildi deyapti. Parashyut ochilgandan keyin deyapti 2 sekunddan keyin uning tezligi 5 ga tushib qoldi. 5 gacha kamaydi, ya'ni 5 ga tushdi. Tormozlanish paytida parashyutchining og'irligi qanday bo'lgan? Endi u paytda u ko'rib turibmizki, pastga tushish formulasidan foydalanamiz, ya'ni mana bu formuladan. Xo'p, endi bu holatda parashyutchining dastlab u tik siklancha harakatlangan, albatta uning tezlanishini topib olishimiz kerak pastga. Buning uchun biz v minus v 0 formulasidan foydalanamiz va mahrajda xo'p t bo'ladi. Endi mana shu yerda e'tibor bersangiz, v minus v 0 boshlang'ich tezligimiz nechiga bo'lgan? Mana 55 ga bo'lgan. Oxirgi tezligimiz 5 ga bo'lib qolgan. 5 ni buning o'rniga qo'yamiz. 5 minus 55 taqsim t vaqtimiz 2 sekund 2. Ayirsak minus 52 ga bo'lsak minus 25. Xo'p, endi biz mana bu formuladan foydalanamiz, chunki pastga qarab harakatlangan. Vaznni topish uchun p teng massasi 70 kilogram, 70 yozdim. Erkin tushish tezlanish 10 ga teng minus va yana a ni minusi ham bor, minus 25 qo'yaman. Shunda mana bu ikkita minus qo'shilib plus bo'lib ketadi. Mana bunga qo'shilib 35 bo'lib qoladi. Demak 70 ko'paygan 35. Demak 70 ni 35 ga ko'paytirsak, 35 ni 5 ga, 3 yozsa 7/21 qo'shsak 2450 ga teng ekan. Demak bunday deyilgan javob mana E javobda keltirilgan. Xo'p, demak 38-chi savolimizda sfera ichida vertikal tekislikda aylanayotgan mototsiklchining sfera devorlariga bosimi qaysi nuqtada eng katta bo'ladi? O'zi qarab turinglarki, bunday qilib aylanganda eng yuqori nuqtada eng kichik bosimga ega bo'ladi, eng pastki nuqtada bilasiz eng katta bosimga ega bo'ladi, mana bu ikkala nuqtada esa o'rtacha bosimga ega bo'ladi. Endi o'zingiz ham tasavvur qilib ko'ring, pastga qarab turib eng tepaga chiqqaningizda o'zi arang aylanib oladi, ya'ni uyga deyarli bosim ham bermay o'tadi u yerdan. Lekin eng yuqori nuqtadan, lekin pastki nuqtadan kelganda barcha bosimni mana shu 4-chi nuqtaga beradi. Demak eng katta bosim u 4-chi nuqtada bo'ladi. Demak bu D javob bo'lar ekan. Hozirgi shartga teskari munosabat. Endi sfera ichida vertikal tekislikda aylanayotgan mototsiklchining sfera devorlariga bosimi qaysi nuqtada eng kichik bo'ladi? Hozirgina aytdim, eng kichik nuqtasi tepadan bo'ladi, eng kattasi pastda, ikkita o'rtachada bo'ladi mana bu yerlarda.
Demak, eng kichigi bu yerda yuqori nuqtada, bu esa mana B javob ekan. Hop, demak 40-savolimizda V tezlik bilan harakatlanayotgan avtomobilning deyapti, qavariq ko'prikdagi bosim kuchini aniqlang. Qavariq ko'prik deganda biz mana bunday ko'prik nazarda tutiladi. Ya'ni mana bunday qilib turib qavariq ko'prikdan o'tib ketganda mana bu yerda bosim kamroq beradi. Endi botiq ko'priklar bor, mana bunday ko'rinishda yuk mana bu yerdan, masalan, yuk kelib turib mana bu yerga juda ham katta bosim berib o'tib ketadi, to'g'rimi? Ha, bunda esa teskarisi bo'ladi. Shuning uchun bu holatda bosim kuchi kamroq bo'lganligi uchun M J mana bu yerdan minus markazdan qochma kuch hosil bo'lib qoladi va M ko'paygan V kvadrat taqsim R deyilgan javob bo'ladi. Mana shu qavariq ko'prik uchun. Botiq ko'prik uchun esa o'rtada periskop bo'ladi. Demak, bizda qavariq deyilganligi uchun D javobni tanlaymiz.